Assalomu alaykum. Boshlaringiz. Assalomu alaykum, hurmatli patrishkilar. Mana abitlanishi tartiblarimdan bir sidirga tushuntirib ketamiz. Bugun bu ovqat nomi jarkopa. Jarkop. Mana. Mana, uch xil salat, ovqat, suv. Olma. Allah akbar. Gittik bana. Bu başlanışı. Toymasa yoki anaqa bo'lmasa, qop ketmasa, kerakligini beriladi. Qayt kelsa yana siz beriladi, do'stlar. Mana shu gaplarimni yodlab olinglar. Mana. Bu ikki kishiga zagatovka. Rad ochirtma ochir turishar inshaalloh. Mana yana boshqa davlatdan yangi partiya kelishdi. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, podpishchiklar. Mana. Kirib ketishyapti. Biz albatta har doimgidek soat mehmonxonasini tegida turamiz. Kabatullohni mana tashqari ko'rinishida turamiz. Hurmatli obunachilar, charchamasizlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar. Alloh rozi bo'lsin. Qo'ygan videolarimiz uchun like bosib, ko'rib, kommentariyada o'z fikringizni bildirasiz. Inshaalloh Alloh sizlarni ham shundoq dargohlarda chaqirsin, qo'llasin. Bugun mana shu yerdan boshlaymiz inshaalloh. Mana shu joy bizani mehmonxonamiz bo'ladi. Bugungi kun uchun nimaga desanglar, bugun niyat qildik Davron akam, Jahongir ukam bilan mana shu kabani oldida turib soat tegida turib bomdod namozini kutib olishga. Lekin bizada bugun hozir danni vrema soatimizni og'zaga aytmayman. Albatta telefon bor. Kech telefonni ko'rsatib ketamiz inshaalloh. Mana. 1dan 51 minut o'tdi. Arabistonda aslida 3dan 51 minut o'tdi. 2 soat oldin yurasizlar. Bomdod namoziga o'rtalar mana hozirdan odamlar kelishni boshladi. Ko'rib o'zingizga baho beringlar. Maşallah. Xo'sh, Allohdan so'rab qoladigan narsamizni yo Rob bilib olaming. Qarzdorlarga o'zing najot bergin. O'zing nima qilsam bo'ladi, yo Rob bilib olaming. To'layman deb niyat qilib, Xudo xolasa o'zingni Baytullohing kelib, ibodatlaringni qoyimlik qilib turibmiz. Yo Rob bilib olaming. Bundan keyin darshi 5 mahal namozlaringni ham o'zing bardavomlik qilishga yordam bergin. Xudo xolasa inshaalloh 5 mahal namozga kirib nima qilsam bo'ladi? Soatmi soat o'qigan hech narsa yetmaydi. Mana o'zbeklar rosa ko'p kelishni boshladi. Mana o'zbek hoji onalar kelishni boshladi. Biz albatta do'stlar Almiskinga kelganmiz. Yomon emas, bugun 15-chi kunga o'tdik, Xudo xolasa mana. Oktyabr xato aytib qo'yibman. 12-oktyabr. Do'stlar, bu yerda dam olib uyquda kelsa, masalan, tahorat buzilishlari bor. Mana bu joyni ko'rsatib ketamiz, yana bitta. Xo'sh, 5 metrdan ham olamiz. Mana shu ko'rib turgan bino bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan uylari. Hozirgi kunda kutubxona qilingan. Bu ko'rinib turgan joy mana 3 metrga qo'yamiz. Mana bu 38-30 yozilgan bu Abu Lahab amakilarini uylari hojatxona qilib qo'yilgan. Shunaqa.
sizlar like bosib qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Keyin o'rtoqlar kelgan yilda ehtiyot bo'ladigan narsalarni biz bitta-bitta qo'yib ketamiz. Kuchingizga ishonmang. Mana buni zamzamni muzdeyni ichmanglar. Ilig'ini ichinglar iloji boricha. Keyin xonaga kirganingizda konditsioner 28 ga qo'yib qo'yinglar, 16 ga emas albatta. Shamollar juda ham og'ir o'tadi. Bizda do'rin ekamiz 600 ming dori oldilar. Shuni ko'rib bilib turib aytamiz. Hozir bilib turibsizlar. Pul suvdek ketadi bu yerda. So'mma qadri yo'q. Real 5 realis 20 ming, 10 realis 40 ming so'raladi. Do'stlar, dollar 100 dollar puliz 375 ming 3 real da bo'ladi. Inshaalloh. Xo'sh. Farg'onadan ismim Umar dedimi vallohu alam. Xullas shu inson qarzlar bor ekan, Allohim shu insonni qarzlariga o'zing najot bergin. Esalomat, sog' salomat omonatlarini topshirishdan oldin omonatga olingan pullarini qaytarib bersin. Yo Rabbul olamin. İltimos qilgan ekanlar, mana shu gunohkor qo'llarimni Ka'baga qarab yuzlanib ko'tarib turibman. Shu gunohkor qo'llarimizni Yo Rabbul olamin, quruq qaytarmagin. Shu qarzdorlarga o'zing har doim najot berib, sog' salomat, esalomat qarzlarimizni qutula oling hammamiz. Amin. Allohu akbar. Mana bemorlarga o'zing shifoi komilni ado etgan Yo Rabbul olamin. Keyin taksi xizmatlariga yetadigan bo'lsangiz, oyoq og'riydigan onaxon yo otajonlarimiz bo'lsa, mana bunaqa taksi xizmatlarimiz bor. 50 dollarga aylantirib chiqib berishadi, umra tovob qilib berishadi. 50 dollar pul o'zbek so'mida 630 ming so'm bo'ladi o'rtada. 50 dollar pul berasiz, umra qildirib berishadi. 7 marta Ka'baga 2 etajda aylanasizlar, qiyomda Safo Marvani o'zingizlar aylanib aylantirib berishadi bu yigitlar. Mana mana taksi xizmatlari bor. 50 dollar. Sog' salomat bo'linglar, like bosishda esingizdan chiqmasin. Xudo xolisa yana qiziqarli ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ondan emasdan qaytdik do'stlar. Ismini berish bo'ladi.